internetdagi hamma narsa ham rost emas. Adadonlar montajga ko'rlang. Assalomu alaykum qadrdonlar, hammalaring salomatmisizlar? Xudo xolasa mana rosa kutgan narsamiz abadiy energiya haqida bugun ozgina gaplashgandek bo'lamiz. Qadrdonlar, bundan avval sizlarga bir voqea haqida aytib beraman. Ya'ni biz maktabda o'qiganimizda tarix darsida o'rgatishgan edi. Kopernik degan bir o'sha musulmon davlatda bo'lmagan bir davlatda bir Kopernik ismli odam yashagan ekan. Shu odam yerni atrofida quyosh aylanmaydi, quyosh bir yerda turadi, yer quyosh atrofida aylanadi degan narsani ilgari surganda o'sha paytdagi o'sha olimlarmi, ixtirochilarmi uni o'ldirib yuborishgan ekan. Ya'ni qonunan dorga osilganmi, shunga o'xshagan ish bo'lgan. Bu odamni o'rgangan narsalarini bir Giordano Bruno degan odam ham o'rgangan, ya'niki o'sha Kopernikni gapi to'g'ri chiqqan. To'g'ri chiqqandan keyin bu ham borib o'sha olimlar, o'sha davrdagi odamlarga borib aytgan. Haqiqatda ham shu Kopernik haqiqatni gapirgan ekan. Yer bir yerda turmas ekan, yer aylanar ekan, quyosh bir yerda turar ekan degan narsani aytganda, u ham o'z-o'zidan o'ldirib yuborgan ekan. Xo'p, bu ikkovlarini ko'rgandan keyin Galileo degan bir odam yoki bir muddatdan keyinmi shu ikkovlarini ilgari surgan narsasi haqida bosh qotirgan, kitoblar yozgan, bosh qilgan. Haqiqatda ham ikkov odamni gapi to'g'riligini bilgandan keyin ham borib hech kimga indamagan. Ya'ni kitob qilib hamma bilimlarini yozib borgan. Natijada ular paytiga kelganda o'sha olimlarmi, o'sha paytda ixtirochilarmi, yoshi davlatimi, kimmi bo'lsa ham chaqirib, mana biz mana shu narsaga erishdim. Haqiqatda ham yer quyosh atrofida aylanar ekan, quyosh yerda atrofida aylanmas ekan deb kitoblarini topshirib, ko'rsatib, o'zi vafot etgan ekan. O'sha paytdagi olimlar ko'rib, o'rgansaki, haqiqatda ham quyosh atrofida aylanishini isbotlab ketgan ekan. Ya'ni doim ham nima deydi? Aqida to'g'ri chiqmagan holatlardan biri. Qadrdonlar, hozir bu voqeani aytib berganimdan o'zlaring tushuninglar, nima demoqchi bo'lganimni. Xo'p, endi o'zimizni narsaga qaytadigan bo'lsak, bu yerda purjina yordamida abadiy harakat degan narsa internetlarda ko'p ko'payib ketdi. Hindiston, Pokiston, Xitoy, yana boshqa qaysidir davlatlar o'sha blogerlarimi, shu ixtirochilari mana shu narsani ko'p ilgari surib ko'rsatishyapti. Shuni juda ko'p foizida men real haqiqiy yasalgan holatini ko'rmadim. Ko'pi montaj bo'lgan jarayonni ko'rsatib beryapti. Ya'ni bu yerda mana bunday mahaviy holatida yukni masofadan uzoq holatda keltirilgan. Bu balonni ko'rganda siz shunchaki pustoy deb o'ylashingiz mumkin, lekin buni ichiga biz yuk paydo qilish uchun albastra suyu qilib quydik. Balansirovka bo'lish uchun mana bunday temirlarni ham makkalab chiqdik, balansirovkani olib keldik. Xo'p, bu yerda baribir ancha plus minuslar katta. Bu yerda o'lchani bir kompyuterlarda u bo'lgan yo'q. Shunchaki men fizik odam emasman. Mana shuni shunchaki yasab ko'rsatmoqchi bo'ldim. Xo'p, davom etamiz. Bitta o'qimiz mana ikki yonida mana pachinilarni qo'ydik. Pachinilarga mana purjinalarni olib kelib qo'ydik. Mana ikkita tomonda pachinilar ham bor. Xo'p, bu pachinilarni nazariyamizda shu purjinalar o'zini tomoniga kelganda tortgani hisobiga bu doimiy mana u og'ir yukni doimiy harakatini olib kelish kerak edi. Endi bu nazariyada. Buni masalan men montajni bilmagan bo'lganimda ishonardim men ham albatta. Montajda hattoki mana o'zlaring ko'rlaring, qanaqa montaj qilish mumkin. Buni tezlashtirib, sekinlashtirib, xullas xohlagan narsani qilish mumkin. Qadrdonlar, shu haqda ko'p tadqiqot qilgan odamlar bilan gaplashdik. U odamlar buni uzoq muddat aylanishini olib kelgan. Uzoq muddat aylanish olib kelgan. Mana shu yerda bir narsaga e'tibor berish kerak. Mana bu purjina doimiy tortilib qaytganini hisobidan purjina qizishga kelib, bu purjina cho'zilib qoladi. Cho'zilib qolgan natijasida bu o'sha qanchadir muddat doimiy harakati o'z-o'zidan purjina cho'zilib qolgandan keyin to'xtaydi. Chunki tortmay qo'yadi. Xo'p, yana boshqa ixtiro qilib uringan, masalan, katta pul sarflab yurgan odamlar bilan ham suhbat qildim. U odamlar mana shu o'qni o'tkazib turib, mana unday mahaviy qo'yishgan, yukni katta yukni aylantirish turib, undan 20 kilovatt chiqaradigan generatorga ulashgan. Ulab turib, generator o'z-o'zidan tok chiqarishni boshlagan, uni mana shu o'qqa yana
olib kelishib turib, 5 kilovatli motorni shu o'qqa shkif bilan o'tkazishgan. Ya'niki, mana bu narsa og'ir yuk aylanishini hisobidan 20 kilovat tok chiqaradi, 20 kilovat tokda 5 kilovatini bu motorga beradigan bo'lsa, bu 5 kilovat motor buni doimiy aylanishga olib keladi degan nazariya bo'lgan. Bunday o'ylab qaradigan bo'lsangiz, nazariyada haqiqatan ham to'g'ri. 20 kilovat qatta 5 kilovat qatta. Ortiqcha tokni bemalol ishlatish ham mumkin. Lekin mana shu holat qilingan taqdirda ham buni quvvati pastlab-pastlab oxiri to'xtagan. Ya'niki, chiqimsiz kirim bo'lmaydi. Rezultatga keladigan bo'lsak, bu pustoylik holatida 35 sekund aylandi. Pustoy holatida. Bunga yuk solganimizdan keyin 1 minut, 1.5 minutda atrofida aylandi. Bu purjinasi bilan ham o'sha holatda, purjinasiz ham o'sha holatda aylandi hisobda. Purjina bilan avro sekiroq ham aylandi. Endi aytishingiz mumkin, bu yerda men hali to'liq balansirovka, to'liq nimalarni olmagan bo'lishim aniq, chunki men hali shunchaki kesib yasab qo'yganman xolos. Lekin buni effekti yo'qligiga yo'q deb hisob qilaman o'zim, lekin agar birorta odam mana shuni ustida ishlab chiqqan bo'lsa, nima deydi? Biladigan bo'lsa, odamlarimizga men ham ilinaman. Chunki to'klar qimmatlari yoki o'sha istalba to'k yetib bormagan joylarda to'k zarurati bo'ladigan bo'lsa, mana bunday holatda to'k olishni men ham istayman. Masha xalqimiz foydalanishini istayman. Lekin bu effektivni bastligi uchun ko'pchilik hali fikrini shu bilan band qilyapti. Rezultati ko'rinmayapti. Masalan, bu men birinchisi emasman buni qilayotgan O'zbekistonda. Videoga chiqargandirman. Bir odam bor ekan, kommentariya yozishyapti. Yasayman, yasayman deyapti, odamlardan pul yig'yapti, boshqa qilyapti degan gaplar bo'lyapti. Endi balki o'sha odamda aqli yetar, lekin meni aqlim yetmadi. Buni avvalo to'k chiqarishdan avval bu o'zini doimiy harakatini paydo qilib olish kerak. Agar mobodo buni doimiy harakatini paydo qilib olgan taqdirda ham to'k olish uchun buni generatorga ulaydigan taqdirimizda generator o'zi-o'zidan qarshilik paydo bo'lgandan keyin bu narsa to'xtashga majbur. Qanchadir muddat to'k chiqarish mumkin, lekin u degani meni nimamda masalan 1 soat 2 soat to'k chiqaradigan narsa emas. Biror bir narsani jismda harakat qilishi uchun masalan mana shu narsani bitta yaxshi katta tezlikka chiqarib olgandan keyin mana shuni yo'qotayotgan kuchini ozgina bir narsada yordamida yoki o'sha qo'lingizda aylantirib turibmi yoki shamoldan foydalanibmi, shamoldashi teparoq joyga parray qo'yib, o'shundan shikib olib tushib, o'q olib tushib, mana shuni harakatiga yordam chiqilishi mumkin yoki suvdan yordam chiqilishi mumkin. Masalan, mashinalarda motor dvigatellari ham shu benzinni porshinga kirib yonganini portlagan natijasida aylanyapti, dinamda ham aylantiryapti, butun mashinani harakatga keltiryapti. Ya'ni benzin rasxod bo'lyapti. Umuman boshqa narsalarda ham xarajatsiz harakat bo'lmaydi-da. Endi qadrdonlar, bu meni o'zimi nazariyam, bu gap bilan men o'zimni olim sanayman, bilaman, juda ham bizning xalqimiz orasida umuman tilimni tushuntirgan odamlar ichida juda olim professorlar bor. Oddiy ketmon chopib yurgan odamlar ichida ham gapirgan gapini eshitib turib yoqavishasiz. Shu darajada bilimli odamlar bor. Agarki birorta mana shunga o'xshagan ixtirolar, mana shunga o'xshagan bir bilimga ega bo'lgan odamlar bo'lsa, imkon qadar murojaat qilinglar, xalqimizga manfaatli bo'lgan narsalar ko'rsatib beraveramiz. Bu meni o'zimni bilgan narsalarim haqida qisqacha ma'lumot. Men fizik emasman, yo mexanik emasman, shunchaki bir hobbi qiziquvchi odamman xolos. Qadrdonlar, ma'lumot nima deydi? Zo'r rezultat bo'lgan yo'q bu yerda. Lekin harakat qilamiz. Barchamiz baravarga harakat qilsak, albatta bir nimalarga erishamiz. Hammalaring sog' salomat bo'linglar. Xullas, kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha.